Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, nechinchi yilsiz? 2010 aka. 2010? Aha. Mana shu lavashimizni 7 minutda yeb qo'yadigan bo'lsangiz, 500 ming berib yuboraman aka. O'zingiz sinab ko'rasizmi? Ну, harakat qilamiz o'zi. Как раз 1 metrlik lavash olgani kelyapti. Ha, kelyaptimi deysiz? Tayyormisiz aka? Tayyormiz. 1, 2, 3, mana vaqtimiz ketdi, boshlang. Aka, ismingiz nima? Ismim Sherullo. Sherullo akamiz 2010-yilga ekanlar. Shu videoni 2010-yilgilarga yuborib qo'yinglar. Mana shu 1 metr lavashimizni 7 minutda yeb qo'yadigan bo'lsa, 500 ming so'm pul shundoq berib yuboramiz. Sherullo aka, давай bosing, bosing. 5,5 minut bo'ldi vaqtimiz. Gap bo'lishi mumkin emas, akamiz mana 7 minutda mana 1 metr lavashimizni shundoq yeb qo'ydi. Sherullo aka, ta'mi qanaqa ekan, yaxshimi? Ta'mi zo'r, faqat o'ylagandim bunchalik tez yeb deb, to'g'risi. Va'da qilingan mana shu 500 ming so'm pul shundoq. Aka, bizga obuna bo'lganmisiz? Hozir ko'raman. Mana aka, obuna bo'lmagan ekanman. Afsuski, akamiz obuna bo'lmagan ekanlar. Agar obuna bo'lganingizda aka, yana 200 ming so'm shundoq qo'shib berardik.